الله، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، كنت عارفة مستوى الكلامس الآن. إن شاء الله فاتحة سورة سمر جيكتو ويتم تحليل الكلامس حرب التحرك تشتيمس تيمس شنو يسلت بوتشم جويسكي بس وقيت كان تيسليك تحقيق صبنا عنده وزيق عن تلاواته ده تيسليك بار تحقيق حدر و تدوير حضر بوئين كتا تيزيك دوقش تدوير إسا أورتا جديسيك تتحقيق إسا جو تسيبين بوقش أنا جو تسيبين بوقش ده بس سادلان وقب تحقيق لامس دموجون حرب التحرك ما حرج لان جقارش ما حرب التحرك يتبع حرقنا حقنا دويتش أصان بولج ما قورنش لجون أنا جو تسيبين بوقيمس بو جوزوي بارش بو بيده qachon harakatlar va matlar vaqti tengma-teng ochsa, o'qish tezligiga qarab unda cho'zib yuborish bo'lib hisoblanmaydi bu narsa. Sekin o'qish hisoblanadi balki. Xo'p, endi Qur'onni o'ziga o'tsak. Bismillahir Rohmanir Rohim. Birinchi oyat. الحمد لله رب العالمين. حمزة الوصل، حمزة الوصل اللي هو شنت، حمزة الوصل حر دايم يمشى. ال أنا أعجبش كريم. لام حرف ده تلنتي بقى og'iramiz, qattiq qo'ymaymiz, bosim bo'lishi kerak emas, o'rtacha zaif tegishligi kerak. E'tibor beramiz, harfni mahrajidan chiqarayotganda shunchaki tekizish emas, balkim tovushni ham chiqarish muhim. Ya'ni lamni sakratmaymiz, ko'pchilikda lamni sakratish holatlari yuzaga keladi. Alham deyishadi. Bu noto'g'ri. Harfni o'zini mahrajida ozgina ushlab turishimiz kerak. Alham Endi keyingi harf ha harfi tomonni o'rta qismidan chiqadigan harf. Fatha bilan kelyapti. Ha deganimizni og'izni ochib tovushni o'tishiga yo'l ochib berishimiz kerak. A ha ha a mana shunaqa ochilishi kerak og'zimiz. Al ham ham harakatlarni yutib yubormasligimiz kerak. Xo'p, e'tibor beramiz. Mat tabiiy, ya'ni cho'zish ikki harakat degani. Endi esa shu bois oddiy harakatlar yarim matga teng bo'lishi. O'shaning uchun ham ularni o'zini haqqini ado etgan holatda chiqarib berishimiz kerak. Qisqartirib emas, yutvorib emas. Bu degani ha, du qilib chiqarishimiz kerak. Cho'zib yuborish emas, mat qilish emas, balki harakatni chiqarish. Endi mimni aytayotganimizda lablar yopiladi. Shu boisi tovush lablar og'zidan chiqmaydi, balki burunda ushlanib turiladi. Ham cho'zib yubormaymiz, ya'ni bayniya sifatiga ega lamga o'xshab, lekin buni ham ajratirib, sakratib, qisqartirib o'qish noto'g'ri bo'ladi. Alham endi du harfi keldi, dal bilan domma turibdi. Birinchi bo'lib dal, dalga mahrajga tilimizni oborib olamiz. Adi, adi, adi deb dalni mahrajini topib olamiz qilib. Endi esa ketma ketlikda harflarni talaffuz qilamiz. Ya'ni birinchi harf keyingi harakat, birinchi harf harakati bir biriga qo'shib bitta massa qilishlik noto'g'ri, chiroyli chiqmay qoladi unda, ham to'g'ri chiqmay qoladi. Har bitta harfi alohida bir toza shaklda chiqarib berishga harakat qilish kerak. Ya'ni alhamdu yumshoq. Du dal harfi ham ko'pchilikda yo'g'on chiqib qoladi. Bunga e'tibor berish kerak. Dal harfi juda ham yumshoq.
Şu boyası doğmayan yumuşak oladı. Du, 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 bu, lu olmaz. Rusları'daki bu da çıkar. Yok ki özbetleri dombrazadan farklı yani hal etti. Arap dilindeki del harfi yumuşaksa. Yumuşak okuladı, yumuşak tarafı. Hadi doğmayan kut düşmek. Endi lam gövdemiz. Lam gövdemiz kesra bilen iyi tavuşu til üstüden boşluk boyla hareketlenirdi. Hareketlenip çıkardı. Elhamdülillah. Bunu demez. Ağızdan çıkartmamız gerekiyor bu tavuşlarla. Endi qaytib lamma mahrajiga boramiz, chunki u yerda shadda bilan lam kelyapti. Bu degani birinchi lamma o'zi sukun bilan, undan keyin esa harakat bilan keladi degani. Liga tushdikmi? Qaytib al degandagi lamma mahrajini topib olamiz. Lillah. Bu yerda ham lam yumshoq, sababi kasrodan keyin kelyapti. Halikmat bilan cho'ziladi. Lillahi lillah. Shuni e'tibor berish kerakki, mana biz bitta fathani aytdikmi? Ronda harflar misol uchun ha yoki al, ha, la, ularning hammasi bir xil bo'lishi kerak. Hammasi ochiq bo'lishi kerak. Al, la, ya'ni birinchisi bunaqa, ikkinchisi bunaqa, bu har xil bo'lib qolmasligi kerak. Endi hiya keldi, yumshoq, nozik harf. E'tibor beramiz, kasralar ham bir xil bo'lsin. I, bi, li. Endi illa ro'ga keldik. Ro esa qattiq, chuqur, fathani aniq aytib olamiz. Qisqartirib rub, rub bo'lib qolmasligi kerak. Bu nimani hisobiga bo'ladi? Juda ko'pchilik uchun rub illa tilchan. Rub yuvorishadi. Bu harfni, ya'ni harakatni, fathani haqqini to'liq ado etmasdan sirozu ba harfiga shadda berishlikni hisobiga bo'ladi. Demak, aytib o'tganimizdek, sekin o'tganimizda mana shu harflarni harakatiga ham ahamiyat beramiz va ularni bor yo'qligini sezish oson bo'ladi. Xo'p, endi robbil va yumshoq shadda bilan, kasro bilan yumshoq qiladi. Keyin lam sukun bilan keladi. Lam sukun bilan kelganda ko'p holatlarda yumshoq o'qiladi. Ayniqsa kasrodan keyin yumshoq o'qiladi. Robbil bil al bil joyga borib yumshoq o'qiymiz. Robbil endi ayn harfi, ayn harfi ham yumshoq harf hisoblanadi. Ayn harfini yaxshiroq, yengilroq chiqarish uchun mana bunaqa mashqni maslahat beraman. Hamza, hamza fathi. Ikkalasi deyarli bir. Ikkalasi deyarli bir, faqat aynda biz kichkina tilchamiz pujinaga o'xshab harakatga keladi va joyiga qaytadi. Bu yerda ayn mat mat bilan kelyapti, mat tabiiy. Shuni hisobiga biz ayni cho'zishimiz kerak, lekin a bo'lib cho'zilmaydi. A a a bo'lib birinchi ayndan keyin esa ha degandek cho'ziladi. Ham e'tibor beramiz. Bu yerda demak aytdan plus fatha mat. Endi lamin lamin aytayotganda burundan chiqmasligi, dimog'dan chiqmasligi e'tibor berish kerak. Min aytib o'tganimizdek i harfi tilimiz pastki jag'imiz ustida turgandan keyin ana o'sha til ustidan
Boşluk boylab hareketlenen tavuş. La mi minmez. Min dizi yarım tavuş burnumuzdan çıkardı. Demi, yine ikinci ayet götürmez. İkinci ayet basmeledi. Basmeledi. Ar-Rahmanir-Rahim. Bir de Hamzatül Vasıl. Ar-Rah. Bu kısım şu Hamzatül Vasıl etmezliği, kopal etip koyuş, yoğan etip koyuşluğu hata. Hamzatül Vasıl etip ötkenimde her daim yumuşak oladı. Ron mahaj haqida o'tgan darsda aytib o'tdim. Xo'p, ha yumshoq. Ma'ni cho'zamiz. Ni ro xuddi shunaqa a ro de ni ro bir xil roli, bir xil ligiga e'tibor qaratamiz. Mahrajlarga amal qilgan holatda tilovatimiz davom ettiramiz. Bu yerda ham e'tibor bering. Aytib o'tganimdek, alamin deganda rohim bo'ladi. Burundan chiqib qolmasin tovushlar. Buning uchun burun bo'shlig'ini burunga boradigan yo'llarni yopish kerak bo'ladi. Bu hammasi inshaalloh ko'proq mashq qilgandan keyin avtomatik tarzda yopib ochadigan holatga kelinadi. O'sha yo'llarni, burun yo'llarini. Hali sizlar bilan idg'om vaqtlarini ham ko'rib o'tamiz. Qanaqa qilib ularni burundan chiqarish va uyalani idg'om qilish haqida gaplashganimizda ko'proq tushuntirib berishga harakat qilaman bu haqida. Bugungi darsimiz shu yerda yakunlanadi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yamanillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.